Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun biz yana Namangan viloyati Uychi tumanidamiz. Bundan bir necha hafta oldin qo'ygan videoyimizda ushbu yerda 500 kilovatt ishlab chiqarish uchun mo'ljallangan quyosh stansiyamizni o'rnatish jarayoni ketayotgan edi. Bugun ya'ni quyosh stansiyamiz o'rnatib bo'lingan, yakuniga yetgan va tog' ishlab chiqarishni boshlagan. Hozir sizlarga videoda ushbu quyosh stansiyamiz qayerlarga o'rnatilgan va inverterlari qanday ishlayotganini ko'rsatib o'tamiz. Firmasining 50 kilovatt global versiyasi bo'ladi bu inverterimiz. Xo'p, hozir soatiga 33 kilovatt tok chiqaryapti. Bugungi kun mobaynida 268.6 kilovatt tok chiqarib bergan. O'rnatilganidan boshlab esa shu kunga qadar 4.1 megavatt tok chiqarib bergan. Yana bir 50 kilovattli inverterimiz ayni damda 30 kilovatt tok ishlab chiqarmoqda. Kun mobaynida 244 kilovatt tok ishlab chiqargan. O'rnatilganidan boshlab shu paytgacha 502 megavatt tok ishlab chiqargan. 500 kilovattli obyektimizda 50 kilovattli inverterlardan 10 tasi ishlab turibdi. Videoda ko'rganingizdek, 500 kilovattli stansiyamiz shu yerda orqa tarafiga va tomning ikkinchi qismiga o'rnatilgan va yana karkasga to'qib qo'yilgan. Nega bu? Ikkinchi bosqichimiz, ya'ni yana 500 kilovatt ishlab chiqarish uchun mo'ljallangan stansiyamiz o'rnatilyapti. O'zbekistonda umumiy hisobda o'tgan galgi videoda aytganimizdek 3200 kilovatt ishlab chiqarish uchun mo'ljallangan katta quyosh stansiyamiz o'rnatiladi. Uni 500 kilovatt o'rnatilib ishlash uchun topshirilgan hozir va yana ikkinchi bosqichi, yana 500 kilovatt ishlab chiqarish uchun mo'ljallangan stansiyamiz hozir o'rnatilish jarayonida.